Ma aka, bo'l tezroq, yerdagilarni ham terib ol keyin. Bo'l. O'rik terib bo'lganmisang, ko'chani boshida Sharopat xolani uyiga borib tashlagin, murabbo qilar ekan. Hop, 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 hop. Dada, bitta motivatsiya bering, mani akam ko'rsa asam buzilyapti. Ey, to'xta. Menga qara, sanlar aka ukasan, urushma. Har doim birga yurgin. Bir-biringga suyanchiq bo'l, bir-biringga tirgak bo'l. Ajralma, tushundingmi bir-biringdan? Aka, jichcha noqulay bo'lmayaptimi bunaqa yurish? Dada motivatsiya noto'g'ri berib turashgan. Nabota chaq. Bor eshikni och. Aka, miyaga achiz zo'r narsa kelib qoldi. Mani o'ringlarda kim so'rasa, bekordan bekorga berib yuboraveramizmi? Undan ko'ra ko'ponga olib chiqib bitta haribda sotib yuboraylik. Ke qo'y uka, dadam bir parsalar urushallar. Bilmaylar aka, siz menga ishoning, pulni yuvib yuboramiz. Ketdik bozorga. Aka, bir yaxshi o'rik bor edi. Menda 10 yoshlik o'rik bor. Nima qilish kerak? Aka, odamni sharmanda qilganingiz qarang, bundan savdolashmaydi. U men ham o'zimga qo'yib bering, men uni yirtib yuboraman. Aka, menga ham bering. E, triyo'qalanaqa o'zi bir chekim xolos. E? Nima qilyapsan sen? Sharmanda. Dadang pul jo'natmayaptimi Rossiyadan? Yo'q, qanaqa qilib jo'natishni bilmayaptilar-da. Ha, tezda degan ilovadan jo'natsin, O'zkar tuxumoga bez komissiya tushyapti pul. E, Kelib qolinglar, olib qolinglar, pomidorni eng zo'ri, bodringlar ham eng zo'ri. Akaxon, turishingizdan biznesmen odamga o'xshayapsiz. Men haqiqiy dehqonman. Bir yaxshi o'rigim bor. O'zim qo'lda daraxtdan terganman. Olmaysizmi? Ha, men pomidor furushmanu. Ye. Aka, mana shular ichiga qo'shib yuborsak, vashi zo'r ketadi, olavering. Ko'rdingizmi aka, qanaqa savdo qilish kerak? O'rganing. Ana o'kichi. Mana buni yosh bolaga ham yetadi. Ye. Ye. Kimnidir puli tushib qolibdi aniki. Ona maniki emas. Qani? Mana, mana. Amaraga tushib qo'ygandir-da. Ye. Ya, topdim, topdim. Nima qildiling? Olib borib berdilingmi o'rikni? Ha? Yo'q. Nima bo'lyapti o'zi? Men mana to'nkaga aytdim. Oborib beraylik xolaga aytsam, yo'q dedi, sotib yuboramiz dedi. Keyin sotib yubordik. Mana puli.